Toshkent shahrida piyodalar serqatnov hududlarida tartibga solinmagan piyodalar o'tish joylarini tartibga solish bo'yicha zarbdor 2 oylik e'lon qilindi. Tegishli reja taqsimot ham ishlab chiqildi. Qurilmalarni o'z muddatida o'rnatilishini ta'minlash maqsadida viloyatlar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalariga tegishli bo'lgan ekspozitsiya montaj bo'linmalaridan xodimlar amaliy yordamga jalb etildi. Ayni vaqtda Mirzo Ulug'bek tumanidagi 69 soyli maktab yonidamiz. Mazkur joyda ham piyodalar o'tish joyini tartibga solish maqsadida svetofor qurilmalarini o'rnatishning dastlabki jarayonlari amalga oshirilmoqda. Meni bu yerda 5 ta nevaram o'qiydi. Svetoforni mana sizlar tugmachalik qilyapsizlar ekan. Bu yanada yaxshi. Tirbandliklarni nima qilmaydi, uni ta'sir qilmaydi. Lekin maktabda bolalarga olib kirib o'tishingiz qulaylik juda yaxshi bo'ldi. Xursandmiz. Дети – это наше будущее. И именно нам надо о них беспокоиться. И вот если здесь будет стоять светофор, это прежде всего безопасность наших детей. Спасибо большое, если вы нам ставите светофор. Олег, тетя, давай это машина, машина, да, брымато, утром, утром, очень богам, а? Чурп колдрышка, ой, мне ищи кет от кяна, да? Мам, ты бит, кобл, не имей, да, мам, бит, мне кип, ой, тухта, мая, да? Ты чоп, утром, кет, мам, мам, бит, узоро, да, машина, да, богам, да. Qabli vaziyat yuzaga kelgan deb. Ha. Mashina Cobalt sirasi to'xtaganda. Svetofor o'rnatib beraylikmi yoki yo'qmi? Ha, o'rnatinglar. O'rnataylik-a? Ha. Qanday o'tish bilasizlar? Turmachalik bo'lsa? Ha. Qanday o'tilasiz? Turmachani bosasa o'zini o'chiritib keladi. Demak, piyoda uchun svetofor yashil rangga o'tadi. Ha. Toshkent viloyati yo'l nazorati bo'limi hamda maxsus ekspluatatsiya montaj guruhi bilan birgalikda Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumaniga piyodalar uchun tartibga solinmagan joylarga svetofor qo'yish maqsadida ajratildik. 2 kun davomida Inha universiteti oldi, shuningdek Sayram ko'chasida 2 ta hudud va 69-chi umumta'lim maktab oldilarida qazilma ishlari olib borilib tugatildi hamda betonlashtirish ishlari tugatilmoqda. Piyodalar o'tish joylarini tartibga solish ishlari asosan piyodalar serqatnov hududlar, maktablar hamda maktabgacha ta'lim tashkilotlari atrofida olib borilmoqda. Har bir hudud kesimida mas'ul xodimlar biriktirilgan. Asosiy maqsad yo'llarda piyodalarning, ayniqsa bolalarning xavfsizligini ta'minlashdan iboratdir.